Barchaga assalomu alaykum. Yana bir bor, mana do'stlar, ya'ni haftaning 15-yanvar Andijon moshina bozoriga chiqib, sizlarga yoqadigan arzon sparklardan chiqarishga harakat qilaman. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysalaring, keyingi videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasizlar. Mana do'stlar, birinchi sparkimizdan boshladik. Yillik 2014 dedingiz aka. Balon holatlari yaxshi, to'rt yumshoq balon qo'yib qo'yishdi. Mashinamiz yurgani 56,000. Yaxshi, mashinamiz ko'rinishi, salon holatimizga keladigan bo'lsak, oyna ko'tarsam elektronik bo'ligimiz bo'lgan, ya'ni zavodskiy chexollarimiz bor. Yaxshi, mashinamiz oldi ko'rinishi, mana do'stlar, bo'ligimiz bo'lgan, oyna ko'tarsam elektronik rol holati, betafonlarimiz, ya'ni mashina Aki yili necha ekan buni? Yili. Ha, yili 2014 dedingizmi? 14 1200 bu? 2. Kechpadisa. Bu kraskalari qanaqa aka? Kraskamiz toza. Xo'p, mana o'rtoqlar, akkumulyatorlarimiz yaxshi, yangi chiqqan motorlardan. Ya'ni mashinamizni rasxod. Mashinada rasxod yo'q aka, xudo xolasa. Mashinamiz benzinda. Bir probegini aytdingiz, buni narxini qancha deyapsiz? 6000 ni o'tib beramiz. 6000 ni o'tib berasiz, tirikchilikmi dehqonchilikmi aka? Dehqonchilik. Dehqonchilik ozmoz yetmay qolsa variant qilaveramiz aka. Faqat naqd. Faqat naqd pulga. Mashina o'z nomingizda, taksi sitda bitadi. Telefon nomeringiz? 99. 99lik 001253. 001253. Mana o'rtoqlar, kimda-kim dehqondan Spark olaman deydigan obunachilar bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib sotib olishlar mumkin. Mana do'stlar, navbatdagi sparkimiz, ya'ni 2012-yil. Xo'p, mana o'rtoqlar, balon holatlari yaxshi. Mashinamiz ko'rinishi. Aka, mashinamizning gaz bori. Orqasini ochib o'rsatib ko'rsatib ketardim, aka. Ha, ochiqmi? Lekin u ochiq ekan. Mana o'rtoqlar, gazimiz bor. Zapaskamiz ham bor ekan, aka. Zapaska kuluch damkratimiz, ya'ni hamma yo'g'imiz komplekt. Yaxshi, mana do'stlar, mashinamiz holati yaxshi. Aka, mashinamizning kraskalari qanaqa? Oldi krilloda bor, qolgan radno, ya. Xo'p, mana do'stlar, bo'ligimiz bo'lgan, salon holati yaxshi. Oyna ko'tarsam elektronik. Aka, ikkimi bu? 3-chi padisi. Xo'p, mana do'stlar, 3-chi padisi luks konsteneri bo'lami aka? Konsteneri bor. Oyna ko'tarsam elektronik, bo'ligimiz bo'lgan. Rol holati, betafonlarimiz yaxshi holatda. Mashinamiz motor qismini bitta ko'rsatib ketaman endi. Aka, buni yurgani qancha ekan buni? 242 ming yurgan, ha? 242 ming yurgan. Mana do'stlar, holati, akkumulyatorlarimiz yaxshi, yangi chiqqan motorlardan gazimiz bor. Xo'p, aka, buni motorlarda rasxod yo'q, xudo xolasa. Buni narxi qancha deyapsiz? 5,5 ming kamba tirikchilikmi dehqonchilikmi aka? Aksi dehqonchilik. Ozmoz yetmay qolsa variant qilaveramizmi? Faqat naqd pulga. Mashina o'z nomingizda, taksi sitda bitadi. Telefon nomeringiz? 90lik 93lik 780 93 92. Ha, 93 90. Mana do'stlar, kimga shunaqangi Spark avtomobili kerak bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib sotib olishingiz mumkin. Telefon qilishadi aka, xudo xolasa. Mana do'stlar, yil 2019-yil, ya'ni Sparkimiz, balon holatlari, ya'ni zavodskiy diskamiz, ya'ni balon holatimiz yaxshi, ya'ni to'rtta balonimiz. Xo'p, aka, kraskalari qanaqa buni? Kraskamiz toza, mashinamiz holatlari yaxshi. Zapaskamiz bormi? Gazimiz? Arqamizni bitta ko'rsatib ketaman, ochiq. Arqamiz ochiqdir. Xo'p, mana do'stlar, salon holati oyna ko'tarsam elektronik bo'ligimiz bo'lmagan. Salon holati yaxshi, ya'ni salaqa lak edirib, chiroyli qilib qo'yishibdi. Bu 56dan bu. Nimasidan? Elegant. Ha, patagrif bo'ladi. Gazimiz yo'q. Xo'p, buni zapaskamiz bo'lsa kerak. Zapaskamiz, kulichimiz, damkratimiz, ya'ni hamma zapasga tushmagan ekan hali. Mashinamiz yangi. Bunaqa zavodga berganda 50%dan 8 oy to'lov qolgan. Aha, krediti ham bor. Ha, 1 370 000 so'mdan. 1 370 000dan har oy 8 oyga beradi, to'laydi mabodo oluvchilar. O'z narxini qancha deyapsiz?
6000 deyapti. Xo'p, mana do'stlar, akkumulyatorlarimiz yangi, ya'ni yangi chiqqan motorlardan boshlaymiz holatda. Yaxshi. Buni 6,5 ming deyapsiz. Bu ichida krediti ham bor-a? Har oyiga 8 ming qo'shib to'laydi. Uncha tushib beramiz. Mashina tushib beramiz. Salonaxlar azon tushib beramiz. Mashina o'zida ham nomlandi. Takmis etib bitadi. Ultra atrofda ish bitadimi, xudo xolasa? Yo'q, ichida deb aytaman. Qo'shadi, 6 ga qo'shadi. Tirikchilikmi deb qonchilikmi? Yo'q, buni zavod ishlaydigan odam nomidan olganmiz, 16 oy to'landi, 8 oy to'lov qilgan. 8 oy to'lov qilgan, to'lasa mazaqni yashiradi, nomini o'tkazib oladi. 8 oy to'ladi, xolasa 8 oydan keyin o'tkazib oladi, xolasa davom etaveradi. Bo'ldi, xudo xolasa telefon qilishadi, telefon nomini yozib bersangiz yozib qo'yamiz aka. 88-dek. 99 99 50 05 50 05. Mana o'rtoqlar, yangi Spark olaman deydigan obunachilar bo'lsa bemalol akamizga murojaat qilib sotib olishlar mumkin. Telefon qilishadi aka, xudo xolos. Xo'p, mana do'stlar, yana navbatdagi Sparkimiz 2017 yil. Balon holatlari yaxshi, ya'ni to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Mana mashinamiz holati. Orqalarimiz navorot qilingan, ya'ni qo'shimcha detallar o'rnatishgan, mana mashinamiz ko'rinishi. Yaxshi, mashinamiz holati juda ham a'lo. Yana akalarimiz bir qo'l mingan ekan. Ya'ni orqamizda zadni kameralarimiz ham bor. Xo'p, mana o'rtoqlar, salon holati kiradigan bo'lsak, bo'ligimiz bo'lgan. Oynok tasand elektronik yamak akamiz chexollarni qilib qo'yishdi, ya'ni yangi chexol bo'pti. Xo'p. Mana do'stlar, mashinamiz oldi ko'rinishi, oynok tasand elektronik rol holati, ya'ni Lasetti rollar qo'yib qo'ydi, airbagimiz bor. Ya'ni mashinamiz tuning qilingan ekan, mashinanichi, ya'ni o'shincha nimalarimdan bor, mana ko'rinishi. Ya'ni barnagimiz, ya'ni mashinamizda xolisi. Pasporti yo'q, yaxshi. Menga odam mazaq minar, xudo xolisi. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, akkumulyatorlarimiz yaxshi, ya'ni yangi chiqqan motorlardan. Aka, mashinada rasxodlar qanaqa? Rasxod yo'q. Xo'p, 2017 dedingizmi? Buni petnoy kraskripkas bormi? Mashinamiz top-toza, probegimiz. Probeg 93 ming. 93 ming yurgani. Bu narxini qancha deyapsiz? 6,5 ming kam. 6,5 ming kam, tirikchilikmi deb qonchilikmi aka? Dehqonchilik. Dehqonchilik. Ozmoz yetmay qolsa variant qilib beraveramizmi? Yo'q, ammo bizga naqd pul kerak, naqd pul sotamiz. Mashina olamizga. Mashina o'z nomingizda, dokumentda bitadi, telefon nomeringiz. 94 434 53 55. Mana o'rtoqlar, kimga shunaqangi Spark avtomobili kerak bo'lsa, ya'ni bir qo'l mininganda, xudo xolasa aka, bir qo'l mininga, kimga shunaqangi Spark avtomobili kerak bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib sotib olishingiz mumkin. Mana do'stlar, navbatdagi Sparkimiz 2019 dedingiz-a? Balon holatlari yaxshi, ya'ni to'rtta balonimiz yaxshi holatda, mashinamiz ko'rinishi. Aka, 1002mi bu? Ikkinchi paydisi. Xo'p, mashinamiz orqa ko'rinishi, gazimiz bor, zapaskalarimiz ham bormi aka? Zapaskalar bor. Mash mikrofonni o'chirib turasiz aka, bizga mumkin emas mikrofonni. Xo'p, mana o'rtoqlar, mashinamiz 2009-yil, mashinamiz holati yaxshi. Kraskalari qanaqa aka? Kraskamiz toza. Xolisi shopir kam xolos. Xo'p, o'rtoqlar, oynok tasand elektronik bo'ligimiz bo'lgan, ya'ni salon holati juda ham a'lo, ya'ni yaxshi holatda. Mana do'stlar, mashinamiz oldi ko'rinishi, oynok tasandlarimiz elektronik, ya'ni bo'ligimiz bo'lgan rol holati, mikrofonlarimiz, ya'ni barnagimiz, ya'ni mashinamiz yaxshi holatda. Oldi ochiqmi aka? Oldi ochiq bo'ladi, motor qismida. Xo'p. Oldi ochiladi aka. Xo'p, o'rtoqlar, mana motor holati keladigan bo'lsa, yangi chiqqan motorlarimiz, akkumulyatorlarimiz yangi, ya'ni rasxod yo'q aka motorlarda, xudo xolasa mingga odam mazaq qilmaydi. Buni narxi qancha deyapsiz? Aka, buni 12 oy krediti bor. Buni probegini so'ramadik aka, yurganlar 65 ming yurgan. Hozir narxi qancha deyapsiz? Buni aka 5 ming deyapman. 5 ming deyapsiz.
Buni krediti bor deyapti. Qancha krediti bor? Kartonadan bilan yopsa 22 million bilan yopiladi. Oyma-oy 12 ming oyda mobilda yopsa 1 million 2 million 900 ming so'm bo'ladi. 2 million 900. Qancha krediti bor dedingiz? Yo'q, 29 million bo'ladi. 29 million kredit bor. Shunda qanchaga sotamiz mashinani? 5 mingga. 5 mingga sotamiz. Sraz yopsa 22 million bilan yopiladi. Sraz yopsa 22 million bilan yopiladi. Oyma-oy 12 mobil, 12 oy mobilda yopsa 29 million. 29 million ha, protsenti bor-da uni. Har oyga to'lov bor. Xo'p, yaxshi, mashina o'zidan nomlandi. Dokumentda bitadi. Telefon nomeringizni esa siz yozib qo'yamiz aka. 93lik. 93lik. 212 49 99. Mana do'stlar, kimga shunaqangi Spark avtomobili kerak bo'lsa, bemalol akalarimizga murojaat qilib sotib olishingiz mumkin. Navbatdagi Sparkimiz yil 2014-yil. Holati yaxshi, ya'ni balon holatlarimiz, ya'ni 4 ta balonimiz yaxshi holatda. Xo'p, mana o'rtoqlar, mashinamiz orqa ko'rinishi, ya'ni 80 mmda. Mashinamiz holati yaxshi. Aka, mashinamizda kraskalar qanaqa? Mashinamiz toza. Ya'ni shoqlarimiz bor. Xo'p, salon holatiga keladigan bo'lsak, oynoq taksilarimiz elektronik, qo'ligimiz bo'lmagan, ya'ni zavodskiy chexolimiz desam adashaman do'stlar. Akamiz chexollarni qo'shdi yangi qilib. Xo'p, bu shoq qismi juda ajoyib ekan, yopishtirilgan ekan bu. Xo'p, mana do'stlar, mashinamizning oldi ko'rinishi. Aka, bu 2 bu. Ikkinchi padisi rol holatimiz, ya'ni magnitofonimiz bor, ya'ni mashinamizni ajoyib qilib qo'shdi, ya'ni barniklarimiz holati yaxshi. Aka, oldi ochiqmi? Ochiq ekan. Aka, buni yurgani qancha? 140 ming yurgan. Xo'p, mana do'stlar, akkumulyatorlarimiz yangi, yangi chiqqan motorlardan gazimiz bor. Aka, mashinada rasxodlar qanaqa? Rasxod yo'q, bunga odam mazza qiladi. Bitta shopir kamaganda bunga. Xo'p, probegini so'radik. Buni narxini qancha deyapsiz aka? 6 ming, ozgina o'tib berasiz. 6 ming, ozgina o'tib berasiz. Traktorimga qolsinmi? Ikkalasi. Ikkalasimi? Variyada qilib beramizmi? Faqat naqd pulga. Mashina o'zidan nomlandi. Dokumentda bitadi. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 571 2111. Mana do'stlar, kimga shunaqangi Spark avtomobili kerak bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib sotib olishingiz mumkin. Mana do'stlar, navbatdagi Sparkimiz, ya'ni yil 2016-yil. Balon holatlari yaxshi. Mana mashinamiz ko'rinishi. Ya'ni mashinamiz yaxshi holatda. Mana o'rtoqlar, mashinamiz orqa ko'rinishi, xo'p, orqa ko'rinishini ko'rsatib ketaman. Mashinamiz benzinda. Xo'p, zapaskamiz bo'lsa kerak yo'q. Ha, zapaskamiz, kuluchimiz, ya'ni hamyog'imiz komplek. Yaxshi. Mashinamiz holati a'lo. Aka, kraskalari qanaqa? Mashinamiz kraskasi toza. Xo'p, mashinamiz ikkinchi padisi, oynoq taksilarimiz elektronik, qo'ligimiz bo'lmagan, ya'ni salon holati, ya'ni a'lo darajada. Mana mashinamiz oldi ko'rsin, oynoq taksilarimiz elektronik, rol holati. Ayta bu qismlarimiz, mana mashinamiz ko'rinishi juda yaxshi holatda. Xo'p, mana o'rtoqlar, mashinamiz ko'rinishi. Xo'p, mana do'stlar, akkumulyatorlarimiz yaxshi, ya'ni akkumulyatorlarimiz yangi chiqqan motorlardan. Aka, motorlarda rasxod qanaqa? Rasxod yo'q, mingga odam mazza qilinadi. Probegini qancha dedingiz? 35 ming bo'lyapti. 35 ming yurgan. Bu narxini qancha deyapsiz? 6,5 ming kam bo'ldi. 6,5 ming kam bermagansiz, bo'ldimi? Endi birinchi. Endi xudo xolis. Aka, ozmoz yetmay qolsa variant qilaveramizmi? Ozmoz yetmay qolsa bir hafta, 10 kun, 1 oydir 5 mingini berib qolgan variant qilib berasizmi aka? Yo'q, variant bo'lib uzoqqa emas, aytib beraman. 1-2 oyga berasizmi? 1-2 oyga qilib berasiz. Mashina o'zingizda olmaysizda. Dokumentda bitadi. Telefon nomeringiz? 93lik. 786 0017. Mana do'stlar, kimga shunaqangi Spark avtomobili kerak bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib sotib olishingiz mumkin. Telefon qilishadi aka, xudo xolisi. Xo'p, mana do'stlar, navbatdagi Sparkimiz, ya'ni yil 2012-yil, 132 ming yurgan. Mashinamiz holati yaxshi. Balon holatlarimiz, ya'ni 4 ta balonni yangi qilib qo'shdik ekanmiz. Mana do'stlar, mashinamiz oldi ko'rinishi, mashinamiz holati yaxshi, buni oldi ko'rinishlari. Xo'p, o'rtoqlar, mashinamiz ozgina masofasi yaqin uchun orqa qismini ko'rsata olmaymiz. Mana mashinamiz oynoq taksilarimiz. Aka, bu 1 mi bu?
birinchi padisi rol holatimiz, normativ qo'llarimiz, barnagimiz bor. Chek qo'llarimiz mana boshlamamiz orqa ko'rinishi. Boshlamamiz holat yaxshi. Mana o'rtog'im, boshlamamiz motor holati, akkumulyatorlarimiz yaxshi, yangi chiqqan motorlardan gazimiz bor. Aka, mashinamiz rasxodlar qanaqa? Petno kraska rektopkasi bormi? Shayda bor, qolgan yer radno, ya? Buni narxini qancha deyapsiz aka? Buni narxini 5300 kam bor, deydi. 5300 kam bor, tirikchiligimi dehqonchilikmi aka? Tirikchilik. Tirikchiligi ozmoz yetmay qolsa variant qilaveramizmi aka? 3000 dollar pul olib telefon qilishursinmi aka? Qilishursinmi, mashina o'z nomingizda, dokumentda bitadi. Telefon nomeringiz? 93 690 0057. Mana do'stlar, kimda kim 3000 dollar puli bor inson bo'lsa, bemal akamizga murojaat qilib sotib olishlar, ya'ni variantga qilib berishar ekan. Xo'p, yili 15 kun olib chiqqan, ha? Xo'p, yaxshi. Balo holatlarimiz, ya'ni 4 ta balon yangi qo'yib qo'yibsiz aka. Balo holatlarimiz juda ham yaxshi, ya'ni 4 ta balonimizni yangi qo'yib qo'yishdi. Mana do'stlar, mashinamiz 2015 kun olib chiqqan, holati yaxshi. Gazimiz bormi aka? Gazimiz bor. 70 talik gazimiz, zapaskalarimiz, zapaskamiz, kluchimiz, damkratimiz, ya'ni komplekt hamma yo'g'imiz bor. Yaxshi. Kraskalari qanaqa aka mashina? Mashinamiz top-toza. Xo'p, mana mashinamiz oqa ko'rinishi, oyna ko'tarsam rushnoy, bo'ligimiz bor ekan. Salon holati yaxshi. Aka, bu birmi bu? Birinchi padisi. Yaxshi. Mana mashinamiz oldi ko'rinishi. Xo'p, mana do'stlar, rol holatlarimiz, ya'ni metafonlarimiz bor, ya'ni gazimizni ko'rsatdim, mana mashinamiz holati juda ham a'lo. Oldi ochiqmi aka? Mashinamiz oldi ochiq ekan. Mashinamizda kraska yo'q, yurgani 170. Yurgani qancha? 170 ming yurgani. Xo'p, akkumulyatorlarimiz yaxshi, yangi chiqqan motorlardan gazimizni ko'rsatdim. Motorlarda rasxodlar qanaqa aka? Rasxod yo'q. Mening odam mazaq qilmasa, xudo xolisi. Bu narxini qancha deyapsiz? 5800 kam. 5800 kam bo'l, tirikchilikmi dehqonchilikmi aka? Tirikchilik. Tirikchilik ozmoz yetmay qolsa variant qilaveramizmi aka? Aka, 2000 pul bo'lsa telefon qilsinmi? 7000 chiqmaydi, 2000 2500 bor odam telefon qilsinmi? Qolganini kelishaveramiz. Mashina o'z nomingizda, dokumentda bitadi. Telefon nomeringiz? 93lik 257 76 67. Mana do'stlar, kimga shunaqangi Spark avtomobili kerak bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib sotib olishingizlar mumkin. Telefon qilishadi aka, xudo xolasa. Xo'p, mana do'stlar, navbatdagi Sparkimiz yili 2012, kraskamiz toza. Xo'p, 4 ta yumshoq balon qo'yib qo'yishdi. Balon holatimiz yaxshi. Mana mashinamiz ko'rinishi, holati juda ham a'lo. Buni orqasi ochiqmi? Buni orqasi ochiq ekan, mana mashinamiz ko'rinishi. Gazi bor. Xo'p, gazimiz bor, zapaskamiz bor, hamma yog'imiz komplekt. Xudo xolasi. Yaxshi holatda mana mashinamiz ko'rinishi. Bu 1200 aka bu. Bu 2-chi padisi. 325 ming, ha, 225 ming yurgan, ha. Xo'p, mana do'stlar, oyna ko'tarsam elektronik, ya'ni chexollarimiz bo'lgan, bo'ligimiz bo'lmagan, ya'ni ko'riklar tashab qo'yib ketganmiz. Yaxshi, mashinamiz holati yaxshi. Mana do'stlar, mashinamiz oldi ko'rinishi, oyna ko'taklarimiz, rol holati, ya'ni barnagimiz bor, metafonlarimiz, endi mashinamiz. Aka, kraskasi yo'q dedingiz mashinani? Mashinamiz kraskasi toza. Yurganini so'radik, xo'p, motor holati. Mana do'stlar, motor holati, akkumulyatorlarimiz yangi, motor qismi. Gazimiz bor. Tashqi motor. Aka, rasxodlar qanaqa bunda? Rasxod yo'q bunda ham. Kraskasi toza dedingiz, yurganini so'radik. Narxini qancha deyapsiz? Narxi 5600 kami bor. 5600 kami bor. Bermaganingiz bo'ldimi? 5052 bermadim. 5052 bermadingiz. Ozgina qo'ssa savdo bitadi, xato xola. Variant qilaveramiz buni ham aka? Bo'ladi. 2500 3000 pul bo'ladi, menga telefon qilsa olsin, kelishib sotib olsak bo'ladi. Xo'p, telefon nomeringizni sizga yozib qo'yamiz aka. 93lik 257 76 67. Mana do'stlar, kimga ya'ni 2500 3000 dollar puli bor inson bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib, ya'ni bir emas, ikkita Sparklar bor ekan, ya'ni kraskalar toza,
bemalol telefon qilib, murojaat qilib sotib olishingiz mumkin. Xo'p, mana do'stlar, yil 2012-yil 173 000 yurgan. Xo'p, balon holatlari yaxshi, ya'ni 4 ta balonimiz yumshoq balonlar qo'yib qo'yishibdi. 30% kraska bor, 1200 mi bu? Ikkinchi patisi. Xo'p, yaxshi. Mana do'stlar, mashinamiz holati juda ham yaxshi, ya'ni 30% kraska bor. Bu arqasi qulib ekanmi, na aka? Xo'p, mana mashinamiz ko'rishi, ya'ni sakatskalarimiz bor, yana mashinamiz holati juda ham a'lo. Xo'p, mana do'stlar, ola ko'rsatsam elektronik bo'ligimiz bo'lgan. Mana salon holati, ya'ni juda ham yaxshi holatda. Yaxshi, mana do'stlar, mashinamiz oldi ko'rinishi, ya'ni rol holati. Batafonlarimiz ya'ni yaxshi holatda. Shuni oldim. Xo'p, mana do'stlar, mashinamiz akkumulyatorlarimiz yaxshi, ya'ni motor holati. Motorlarda rasxod qanaqa aka? Rasxod yo'q. 30% kraska bor dedingiz. Yurganini qancha dedingiz aka? 170 mingga yurgan. Buni narxi qancha deyapsiz? Kelishamiz. Variantga aka 1000 dollar pul odam telefon qilsinmi? Narx puli bor odam. Qo'yan qanchaga variantni beramiz? 5 dollarga beramiz. 5 dollar. 6 oyda endi 6 oyga variant qilib beramiz. 1000 dollar pul bu odam telefon qilishursizmi? Mashina o'z nomingizda, akmeshetda bo'ladi. Telefon nomeringiz 615 01 11 91-likmi? 91-ligi. Mana do'stlar, 1000 dollar pul bu odam bemalol akamizga murojaat qilib, ya'ni Spark sotib olishingiz mungkin. 2000. 1.5 ming, 2 ming dollar pul bo'ladi, telefon qilsangizmi? 2 ming atroflarida puli bor odam telefon qilsa bo'ladi. Ha? 2013-yil 4 ta yumshoq balon qo'yib qo'yishibdi. Aka, mashinamiz benzinda. Mashinamiz benzinda, ya'ni mashinamiz holati, ya'ni nomerlarni ko'rsata olmayman. Xo'p, mana do'stlar, mashinamizning ko'rinishi, gazimiz yo'q, mashinamiz benzinda. Zapaskamiz, kuluchimiz, ya'ni hamma yog'imiz komplekt bor. Mana mashinamiz orqa ko'rinishi, ya'ni juda ham yaxshi holatda. Yaxshi, mana do'stlar, mashinamiz yon ko'rinishlari. Xo'p. Salon holatiga keladigan bo'lsam do'stlar, salon holati bo'ligimiz bo'lmagan, oyna ko'tarishlarimiz rushnoy, mana salon holati. Ha, men sublar ko'rsatdim, orqalarini ochib. Xo'p, bu bir ekana bu aka. Birinchi patisi rol holatimiz, ya'ni qo'shimcha yaltiroq nimalar o'rnatishibdi. Mana mashinamizni oldi ko'rinishi. Ya'ni barnagimiz bor, mikrofonlarimiz, mashinamiz holati juda ham a'lo. Qutlarigacha bora, mashinamiz oldi ochiq ekan. Toshkent motor, yaxshi. Yo, ochdim. Xo'p, mana do'stlar, akkumulyatorlarimiz yangi, ya'ni yangi chiqqan motorlardan. Motorlarda rasxod yo'q, xudo xolasa. Buni kraskalarimiz qanaqa? Sog'lom. Qarshisida qilingan qolgan radnoy. Narxini qancha deyapsiz? 4,5 mingga beraman. 4,5 ming bermagansiz bo'ldimi? Bermagansiz bo'ldimi? Bermaganimiz 4,300 ga shu akam bermagan ekan, men narxini bermaganmi? Bermaganmi? Ozgina qolsa savdo bitar xudo xolasa. Bu variant ham qilib beramiz, oz-moz yetmay qolsa. Aniq beramiz. 3 ming dollar pul olib telefon qilsinmi, qolgan 1-2 oyda qilib bersa bo'laveradi. Mashina o'zida ham nomlandi, takmashetda bitadi. Telefon nomeringiz, generallik ham bo'ladi. Telefon nomeringiz? Telefon nomerim 93 kodi bilan. 93-lik 426 55 35. Mana do'stlar, kimga shunaqangi Spark avtomobili kerak bo'lsa, bemor akamizga murojaat qilib, ya'ni variantga ham berishar ekan, bemor telefon qilib sotib olsangiz bo'ladi. Telefon qilishadi aka, xudo xohlasa. Mana do'stlar, navbatdagi Sparkimiz, ya'ni yil 2019-yil. Xo'p, balon holatlari yaxshi. Aka, mashinamizda kraskalar qanaqa? Mashinamiz top-toza. Mana mashinamiz oxi. Bitta chap tarafda petnosi bor. Arqamiz ochiqmi? Arqamiz ochiq ekan. Mashinamiz benzinda ekan aka, xudo xolasa. Zapaskalarimiz bormi? Bor. Xo'p, mana do'stlar, zapaskamiz, kuluchimiz, ya'ni otvertka hamma yo'g'imiz komplekt turibdi. Yaxshi. Buni yurgani qancha ekan aka buni? Mana mashinamiz xolasi 14 ming. Ha, 44 ming. Bu bir qo'l miningan ekanda bu aka, masalan. Bismillahir rahmanir rahim. Mana do'stlar, salon holati oyna ko'tarsam elektronik bo'ligimiz bo'lmagan, ya'ni zavodskiy chexollarimiz. Mana mashinamiz holati. Ikkinchi patisi aka bu? Ikkinchi patisi.
Yaxshi, mana do'stlar, mashinamiz oldi holati. Oyna ko'taklarimiz. Rol holati, magnetofonimiz bor, barnagimiz, ya'ni mashinamiz holati juda ham a'lo. Xo'p, mashinamiz oldi ochiq ekan. Motor holatini bitta ko'rsatib ketaylik. Xo'p, mana do'stlar, akkumulyatorlarimiz yangi, ya'ni yangi chiqqan motorlardan. Mashinamiz rasxodlar qanaqaki? Rasxod yo'q, xudo xolasa. Mingga odam mazaq minishar, xudo xol. Buni yurganini so'radik, buni narxini qancha deyapsiz aka? 68 yaş bermaganingiz bo'ldimi aka? 64 ga bermadingiz, ozgina qo'ssa savdo bitadi. Variant ham qilib beramizmi? Ozmoz yetmay qolsa, faqat naqd pulga. Mashina o'z nomingizda, dokumentda bitadi. Telefon nomeringiz 94lik 387 79 95 ha 79 91. Mana o'rtoqlar kim shunaqa Spark avtomobili kerak bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib sotib olishlari mumkin.